Testte ikide çizik çıktı, uzide görünmedi, hayzim doyum gidik gel yaptı. Homiladorlik o'tkaziladigan testlar haqida jonli video qilgan edik, kanalni ko'rib tanishib chiqishingiz mumkin. Testlarda ham yolg'on musbat hamda yolg'on manfiy javoblar bor. Bu degani yo'q homilani bor qilib ko'rsatishi mumkin testlar, bor homilani yo'q qilib ko'rsatishi mumkin. Bu bir qancha omillarga bog'liq, xususan testda organizmdagi xorgonadotropin gormoni miqdorini oshishi bilan bog'liq. Agar sizda shu gormon miqdorining oshishi bilan bog'liq bo'lgan boshqa holatlar bo'ladigan bo'lsa ham testda chiqaveradi. Hayzingiz doimgidek keladigan bo'lsangiz, uzingizda ko'rinmaydigan bo'lsa, ko'proq ehtimolli bilan homilador emassiz. Testni boshqatdan qilib ko'ring, boshqa testlar yordamida qilib ko'ring, ya'ni o'sha siz olib turgan firman testimiz, boshqa firman boshqa testlar yordamida qilib takrorlab ko'ring. Agar o'shandan ham chiqadigan bo'lsa, 2 hafta o'tkazib yana qayta uzingizga tushing. Sababi kichik muddatda uzingizda ko'rinmaydigan muddatda homilador bo'lib turib, homila tuxumi ko'chib, o'sha yerdan qon kelib, siz buni hayz deb baholab turgan bo'lishingiz ham mumkin. Buning ham ehtimoli bor. Shu sababli qayta test qilib ko'ring, qayta testdan chiqadigan bo'lsa, qaytadan uzingizga qilib ko'ring.